Срочный videoni o'tkazib yubormasdan to oxirigacha ko'ring. 6200 rubldan smenalik ish bor. Yotoq joy, registratsiya, обед ini beradi. Официальный ish, трудовой договор, ходатайство, bir oyda ikki marta oylik, har hafta avansi bor. Shu videoni to oxirigacha ko'ringlar, akalar, opalar, videoga bir donadan layk bosinglar va do'stlaringizga jo'natib qo'yinglar. Обязательно kommentariyaga o'tib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qo'ying. Kimgaki ish kerak bo'lsa, kommentariyaga o'tib ish so'zini yozib qo'ying. Xudo xohlasa, har bittalaringizga javob qaytarib, ishga joylab qo'yishga harakat qilamiz. Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda Yubor mobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubor mobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar Sabr Musofir kanalini kuzatib bormoqdasizlar. Sizlar uchun yangi zo'r ish chiqaryapman. Bu yerda dokumentlik ish ham, dokument ish ham bor. Videoni to oxirigacha ko'ringlar. Обязательно bir donadan laykni bosinglar va shu videoni do'stlaringizga jo'natib qo'yinglar. Kimgaki ish kerak, kommentariyaga ish deb yozib qo'ying. Московский область, город Domodedovoga водитель штабелёр lar kerak. 6200 rubldan smenasi, yotoq joy, registratsiya, обед, forma beradi ishxona tomonidan. Bir oyda ikki marta oylik beradi va har hafta avansi bor. Kimgaki водитель штабелёр ish kerak bo'lsa, marhamat, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Срочный. Bu yerga полный paket dokument bilan ishga qabul qiladi. Штабелёр da ishlagan akalarimiz biladi. Videoni to oxirigacha ko'ringlar, без dokument ish ham bor. Qanaqa штабелёр da ishlash kerak, nima ish qilish kerak, hozir videosini qo'yaman. Ikkinchi ishimiz Московский область, город Sofrinaga склад ДНС ga грузчик lar kerak. 3500 rubldan smenasi, yotoq joy, registratsiya qilib beradi. Bu yerga dokument, без dokument абсолютно farqi yo'q, qabul qiladi. Agarki dokumentingiz bo'lsa, официальный ishga qabul qiladi, оформить qiladi. Без dokumentdan bo'lsangiz, ishlayverasiz. 18 yoshdan to 50 yoshgacha bo'lgan akalarimizni taklif qilamiz. O'zbek, tojik, qirg'izdan yangi kelmoqchi bo'lsa, тоже qabul qiladi. Bu yerda задержка si yo'q, har 15 kunda oylik beradi. Hozir данный момент to'rtta odamga joy bor bu skladda, склад DNSda. Hozir skladni videosini qo'yaman, водитель штабелёр ni ham va DNS skladni ham videosini qo'yaman. Nima ish qilish kerak, ko'rishlaring mumkin. Laykni bosamiz, обязательно kommentariyaga o'tib ish yozib qo'yamiz, ish so'zini.